Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Bu oqshom qalblarni qo'shmoq istadik. Hayotda abadiy bo'lmoq istadik. Iqbol arafasida, do'stlar davrasida sizdek mehribonlarni bugun eng obro'ga sazovor bo'lgan Tursunovlar oilasida ko'rmoq istadik deb barchalaringizni Hoshimjon ukamlar nomidan, Saodatxon singlimiz nomidan bugun farzand to'ylariga xush kelibsizlar, Nuridida tojisar deymiz. Ustingda xush bichim oq to'y libosi, sochin halqasida o'ynaydi shamol. To'yga kelganlarning ko'zlari senda, garchang onang uyida topgansan kamol. Kiyov tikilganda baxtiyor maftun, g'uncha lablaringga chiqsin nim kulgi, baxtiyor etingiz Bibi Halima singlim, Abdushukurjon uyining baxtli xonadoni deb sizdek mehribon shahzodamiz malikamizga bugungi ayyomlaringiz, baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin deymiz. Sizdek mehribonlarga yana bir karra yaratgan Allohdan sog'lik, salomatlik, xonadonlaringizga tinchlik, omonlik, dasturxonlaringizga fayz baraka, dillarida nima yaxshi niyatlar bor, mehribon Allohim shu niyatlarga yetkazsin. Qush kabi parvozlarga shaylangan, ertakdagi malikaga aylangan Abdushukurjon ukamga kelin bo'lib saylangan Bibi Halima singlim, qutlug' bugun to'yingiz, ostonasi tillo bo'lsin uyingiz deymiz. Kelin kuyovlar baxtli bo'lsin. Kelingizlar azizlar, yana bir ajoyib san'atkor shogird ukamiz davramizga tashrif buyurgan. Mana shu ukamizni davraga chorlaymiz. Dilrabo kuy qo'shiqlarni ukamizdan tinglab tomosha qilamiz. Ayyomiddinjon Jo'rayev Shahrituzdan, Ramilaxon singlimiz. Mana shu ikkalalarni davraga chorlaymiz. Xush kelibsizlar ukajonlar, shogirdlar. Marhamat. Sizlarning dilrabo kuy qo'shiqlaringizni bugun ayyomimizda, shodiyona kechamizda tinglab tomosha qilamiz. Bugun elimiz, xalqimiz suygan ajoyib san'atkor ukamiz Ayyomiddinjon mana bugun bizning davramizda. Mana bugun dilrabo kuy qo'shiqlarini sizdek mehribonlarga, elimizga, xalqimizga, yangi obodliklarga olib kelgan ekan. Kelingizlar davraga, mana shu ukamizni chorlaymiz. Dilrabo kuy qo'shiqlarini ukajon ishtirokida, shogirdimiz ishtirokida tinglab tomosha qilamiz. Marhamat, xush kelibsizlar. Rahmat ko'p bashang. Aziz kelinkorlarimiz, sizlarga baxt tilaymiz, baxtli bo'linglar, qo'shiq qaranglar, marham qilinglar, qo'shiqlarimizni davom etamiz. Barchani raqsga chorlaymiz.